Barchaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek Lazbek va siz hozirda Lazbek o'z kanaldasiz. Bugun har doimgidek yakshanba kuni biz Samarqand mashina bozoridamiz. Ko'rasizlar, orqamizda mashinalar gavjum. Bugun sizlarga albatta sizlar so'ragan avtomobillarni Lacetti Cobalt, Lacetti Gentra avtomobillari bo'ladi. Hozirgi qismda bemalol tomosha qilsalar bo'ladi. Biz shu vaqtda, hozirgi vaqtda eng ko'p so'ralgan avtoelon.uz mobil ilovasi haqida gaplashamiz. Ya'ni nima uchun avtoelon.uz deysalar agar. Havo sovuq bo'lgan uchun ko'pchilik avtomobillar bozorga chiqarishga erinadi, lekin sotuvchilarga, ya'ni avtomobil sotmoqchi bo'lganlar uchun juda ham yaxshi imkoniyat bor. Avtoelon.uz degan mobil ilova bor. Mobil ilova haqida bilmaydiganlar bo'lmasa kerak, men ko'pchilikdan beri, ko'p vaqtdan beri ushbu ilova haqida gapirib reklama qilaman. Mobil ilovani mana shu yerdan ko'rishingiz mumkin. Kirish qismida mana bemalol e'lon berish joyi glavnida turibdi. E'lon berish tugmasini bosganingizdan so'ng sразу avtomobilning ma'lumotlarini joylashtirasiz, hamda avtomobil rasmi, telefon raqamingizni qo'ygan holda juda ham oson 24 soat ishlaydigan mobil ilova avtoelon.uz mobil ilovasini opisaniyadagi tsilka orqali ko'chirib olishingiz mumkin va haftaning xohlagan kunida bemalol avtomobilingizni sotishingiz yoki sizga xohlagan avtomobillarni tanlab sotib olishingiz imkoniyatiga egasiz. Biz esa video roligimizni boshlaymiz. Qani keting do'stlar. Xo'p, Lacetti so'ragan obunachilarimiz uchun 2011-yil. Oldin ochsak, anu dvornikka mushay qiladi-yu, bu dvornik tushirasizmi? Xo'p, avtomat pozitsiyadagi 1.8 motorlik Lacetti'ni ko'rsatyapmiz sizlarga. Metan o'rnatgan ekan. Bu ana artilik. Mayl, orqasini artaylik. Bu probegi qancha bo'ldi? 85 mingmi? Tekshirdinglar? 3-chi pozitsiyami? 3. 75 mingga, mana. Egasi. Egasi o'sha odam akajon. 5 ming probeg. Mana bu yerdan ko'ramiz, mana qani, nima qilamiz? Ko'rsatadi. 75 ming ekan. Mana bu chiroyli turibdi ekan, mana avtomat pozitsiyada ham etanlari bilan. Sizlarga Lacetti'ni ko'rsatyapmiz. İçi radnoy, hamasi radnoy turibdi. Kalinkani ham kiraskan. Daji kalinkalarigacha radnoy ekan. Bir xon bo'lgan. Metallar qo'yilgan, Lacetti'ni ko'rsatyapman sizlarga. Ammo narsasi bor, nechi bo'ladi narxi buni? Aka nechi bo'l? 9000. Kelishamizmi? Kelishamiz. 8000 ga berasizmi kelsak? Hech kimga berasiz aka bo'ladi. Ketadigan nech pul shu yerda joyiga? Gaplashasiz, telefon raqamingizni ayting. 94. 186. 17. 77. 77ga telefon qilasizlar. Lacetti yoqqan bo'lsa, avtomat pozitsiyadagi 2011-18lik Lacetti sizlarga. Xo'p, Lacetti avtomobili, yana bir Lacetti avtomobili. Bugun sizlarga har xil variantli Lacetti'larni ko'rsatyapmiz, iloji boricha. 2009 1.8 avion dvigatellik 3-chi pozitsiya avtomat. Xo'p, metan gaz o'rnatilgan. Qancha probeg bo'lgan aka bunga? 200 ming yurgan. Akkumulyatorlar yaxshimi hali yangi emanmicha bu? Yangi akkumulyator 200 ming yurgan bo'lsa motor qanday ochilgan, ochilmagan? Motor korobka yaxshi. Xarajati yo'q. Kuzov qismlari. Kraska, pitno. Kraska arqa eshik, arqa grillolar. Orqa bu tomondanmi? U yo'llarga o'tmagan, ular yaxshi bo'lsa. Bo'lmasa bu 3-chi pozitsiya bo'lgani uchun lukli pozitsiya, ichlari, chiqollari, salonlari mana akkuratli ekan, yaxshi sensor turibdi hali. Antiradar videoregistratorlari. Hammasi bor, antiradarlari, videoregistratorlari bor ekan. Mana buni ko'rsalar bo'ladi. Xo'p, avtomobilni bagajini ochamiz bittami, aytamiz. Xo'p, bagajda mana metan turibdi. 90-talik bu menimcha. 100-talikmi? 100-talik metan. Bagaj bemalol keng. Zapaska qismlari ham bor, dankratlari bor. Narxi? Narxi 7000. 7000 kelishamiz.
نخ بوی کل چه میگه وارند کم کل چه اورامز میکن؟ یه وارند وارند یه فقط نخکی نخکی 7000 کم بور بیم اول تلفن خلاص لر تلفن رقمی زایی سه زگر 90 382 0088 گه تلفن خلاص لر فقط نخ بوی کل چه بولاده خب لاستی افتادنبله 2000 چه بوم نمبر مه 11-ci il, bu 8-lik. Birinci pozisiya mənim üçün oldular, yox anıdır. Mitən qoygan. Qancı yürüdü bu motor? 138. Açılmayan, açılmayan? Açılmayan motor, yox imən. 100% gərək. Kraska qanday? Kraska bax, el verdə, deyək bir deyək. Neçə foiz kraskası var şu? Kraska 40% da bax. 40% kraskası var. Birinci pozisiya bu gənin üçün içləri. Qora apışıq qədər. Çıxol materialı anlaka Yaxşı ki, kuratın içə Anılan mastəbləri, pulları, nöyünləri, borbanı Neçə bu narxı? Narxı 7,5 Az on buladın mı yanı? Ha, kirişəm Neçə? 7,5 minge 2,5 yılını umurma Has etdi Bitən qarıb ilə mənə. Qəndək, kraskası bu olu ki. Səstənləsin, bu çox. Amma əsə yaxşı səstənlə durdur. Telefon rəqəmiz əyətə əsməkə? 93-231-631-69-35 telefon xəlçisinə. Nəx bülgə bir əsr fəqat, yəvər əntə bir əsr. Nəx bülgə fəqat soxuladım o üçün. Qızıqqan ləbəsə telefon qıla uğrasla. Olduğumuzda yenə bir Oppo qrayındakı Lassetti avtomobili. 1.8 motorlik Lassetti 2009 Benzinli yürgen moşu kança yürgen prabegi? 1000 Yangi akumulatör iken 120.000 mi? 120.000 Motorlarda xaracatı var mı yok mu? Yok yok Kuzuflarda kraskası var mı yok mu? Haması Radnoy? Kuzuflar Radnoy iken moşu Radnoy diş yaptı Hiç kadar kraskası yok İkinci pozisiya ekan. Tozami ikkini tozlasimi yo birmi? Birini ikki qilganmi? Bir ikki qilinganmi? Bir ikki qilingan. Chiqurlar yaxshi sastanda turibdi. Oqalari. Oqalari ochiq. Xo'p. Radnoy bo'ladi. Radnoy bo'lmalari bor, mana turibdi zapaskalari. Nechi pul narxi? Qiziqamiz 7700 dollar 7700 Arzun bo'ladi yana Endi kelishadi endi telefonda Telefonda yo'g'ini kelishaverasizlar Udar yeb qutulmagan Bo'ldi men uni tekshirib olishadi Nomeringizni ayting nomerlarni ayting egalar Nomerni ayting telefonni Kimga telefon qilishsin aka qiziqqanlar Boshinga Nechi nomer 91-lik 556 0333 0333-ga telefon qilishadi. Naqd pulga sotasin faqat. Faqat naqd pulga sotadilar. Variant barter yo'q, bunaqasi. Bo'ldi, telefon qilib kelishaverasiz. Salomat bo'lasiz aka. Xo'p, yana bir Oppo rangdagi Lassetti avtomobili. 2000 necha aka bu? 2011-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Xo'p, 1.8-lik Lassettilarni ko'rsatishda davom etamiz. Propan qo'y, metan, metan turt bo'lsa kerak. Metan qo'yilgan, mana metanmi bu, propanmi aka? Qancha yurgan mashin? Yarim kruk yurganmi? Kraska bitno detallarda. Hammasi radnoymi? Radnoy turibdi mana joyda. Bitta kirlo bo'lgan, mana bu joymi? Bular yaxshi, bitta kirlo kraska bo'lgan bo'lmasa. Tushunarli. Salon içlərdən ikinci pozisiya Çıxıqlardan iki ikən İkinin tozası olsa gerək İki rullarda yaman abunaqa Çıxıqlar rulları var Metaforlarının içləri yaxşı Ortaça səsəndə Ortaça özləyək qurpugən səsəndə Mənə yaxşılıq qursatay Orqadın Kuramız Mənə orqalarını kuramız Metan turgəndə Mənə metan 100 tali balon turubdə Zapaska Neçə pul gözə gərək? Neçə pul? 7-yəkdir. Kelişəmiz ha, yana? Hə? 7 nəxbəsi bir vuramız ha? Hərəkətdə qoşasın. 7-kə qoşsun mu? 7-kə getməyin mi? Telefon rəqəmini aytasın mı?
Ayting. 91. 91 lik. 557. 557. 71 80. 71 80. 80 ga telefon qilishadi. Xarajati bormi yo'qmi biron joyda? Yo'q, xarajati yo'q. Tayyor. Tayyormi o'sha? Balon gap bo'lsa balon. Tak balonga ana qilsa ha bo'ldi. Salomat bo'lasiz aka. Xo'p, Lacetti'lar qatoridan ko'rsatishda davom etamiz. Oldimizda oppoq rangdagi 2011-yil ekan. Probegi qancha buni? Ha? Probegi? 1.8 lik motor. 70 000. Avtomat ha bu? Ha, 3 pozitsiyada. Avtomat pozitsiyada metan gaz o'rnatilgan, 70 000 probeg. Kraska chi kraska? Pitnolari bor. Lik 3-chi pozitsiya. Pitnolari bor ekan o'shunda. Shol radnoy avtomat, metafon radnoy turibdi mana. Tak qismlarini ham ko'rayapmiz. Xo'p, nechta pul ekan narxi? 9.5 kam bor. 9.5 ming dollar. Kam bor. Mitanlari bor ekan. Naq bo'lsa necha pulga berib yuboramiz aka buni? Arzonroq beramizmi? 8.5 ga naq bo'lsa berib yuborasiz. Xarajat qayerda bor aka? Telefon raqamini aytasizmi? 90 lik. 657. 5101 ga telefon qilasizlar. Lacetti yoqqan bo'lsa, avtomat pozitsiyadagi Lacetti. Faqat narxmi, varianti ham bormi yo? Varianti ham bor. Variantga ham kelsa bo'ladi. Xo'p, yana bir Lacetti avtomobili, oppoq rangdagi, 2011-yilda ishlab chiqarilgan Lacetti ekan. Qancha yurgan bu aka? 8 lik, 100 000 yurgan. Metan o'rnatilgan. Motorlar qanday? Xarajati bormi, yo'qmi? Yo'q, bexarajat. Motorlar xarajati yo'q. Kuzov qismlari, kraska, pitno, udaregan. Hammasi radnoy. Detallar radnoy turibdi ekan. Chiroyli stoplar. Xo'p, sav avtomobil ichki qismidan 1-chi pozitsiya. Chuqur rulda lekin bunaqa qo'yilgan ekan, magnetofon radnoy turibdi. Ichlari ko'rinishi yaxshi. Gaz qanaqa aka buni? Metan. Metan ha? Metan gazlarda bu ko'rsatdim-ku, metanlarni. Xo'p, orqa ko'rinishlari avtomobil mana metan 100 talik temir balon ekan. Yo'q, necha pul aka puli? 8.5. 8.5 kelishiladi, ha? Obizatli. 8.5 variantga ham kelsa bo'ladimi aka? 4000 ni berib qo'yganmi, 1 yilgacha, 6 oygacha. Faqat naqd pulga sotiladigan mashin. Bo'ldi, telefon raqamingiz aka? 90 lik. 90 lik? 276. 276. 27. 27. 62. 62 ga telefon qilasizlar, ushbu Lacetti avtomobil yoqqan bo'lsa, faqat naqd pulga 8.5 ming kelishi beradimi dedilar. Bemalol kelisha olasizlar-da, u yog'ini o'zingizlarga gap. Xo'p, Lacetti avtomobili Gentra oldimizda turgan. 2014 mi bu aka? 2015. 15mi? 2015 bir 5 avion dvigatellik. Bu propan qo'yganmi? Metan. Metanmi? Italyanskiy metan. Boshqacha ekan-ku bu metan, ha? Bu birinchi yevro pozitsiyami bu? 1 yevro obagresi deyiladi. 1 yevro pozitsiyada ekan. Kraska qanday? Kraska bitta pitnosi bor orqa eshigiga. Probeg qancha bo'lgan? 130 000. 130 000 yurgan. Kraska bitta pitno orqa eshik bu tomondami yo narigi tomondami? Uning tomondami. Chiqlari birinchi pozitsiya. Yevro abagrev sidenilari bor. Magnetofon qo'yilgan, tablo qoraytirilgan. Mana ko'ryapmiz, yaxshi sasinda akkuratli ichlari. Orqasini ochamiz. Narxi necha pul? 9200. Arzon bo'ladi. Bo'ladi. 100 talik bu. Nech pul bular ketadigan, nech pul? Ha? 9 naqd bo'lsa ketadi, ha? Telefon qilishdan faqat variantichi, variantga bormi yo'qmi? Yo'q, variantga. Variantga yo'q, faqat naqd pulga. Telefon raqamingizni aytasiz. 90 lik. 90 lik? 159. 77. 17 ga telefon qilishadi. Lacetti Gentra 1-chi pozitsiya yevro yoqqan bo'lsa agar bemalol ola olasizlar.
Jentran yili necha aka buni? 2015. 15mi? 2015 yilda ishlab chiqarilgan oppoq rangdagi 3-chi pozitsiya azizami bu? Motorlarni ochmadingiz-a bir ko'raylik. 2015 Euro diskalar qo'yilgan ekan. Xo'p. Xo'p, mana Jentran motori, avtomat. Gaz o'rnatilmagan ekan-da, benzinda. Qancha kilometr yurgan ekan? 87000 o'zini yurgan. 87000 halol yurgani. Kuzovda kraska pitno detallarida. Bitta kalinkasida bor. Kalinka bu tomonda, yo'q, ikkita tomonda. Bir tarafda kalinkaga sepilgan. Qolgan detallari udar yemagan ham o'sha. Xo'p, Euro diska turibdi, balonlar yaxshi sastanda. 3-chi pozitsiya avtomobil, avtomat, ya'ni Asia. Xo'p, mana ishlari radnoy turibdi, hali endi kirgizib chiroyliqlab, mana chuqurlarni sastanishini ko'rsalar ham bo'ladi. Aka, buni narxi necha pul endi? 10900 aka. 10900 so'rayotgani. Kelishlardan yana? Qur'on nima beradi? 10900 dan o'tib berasiz. Orqa tip ko'rinishlari mana. Faqat narxga sotamizmi yo variantga ham sotaveramiz aka? Ko'ramiz, variantga ham bo'lishi mumkin. Variantga necha pul bor odam telefon qilsin aka? Telefon qilaversin, gaplashaveramiz. Bo'ldi, telefon raqamingiz aka? 93lik 93 kod 341 341 44 41 44 41 ga telefon qilishadi, variantga va naqdga kelishsa bo'ladi. Bemalol telefon qilaverasiz. Xo'p, Gentra qatoridan mana yana bir oppoq rangdagi 2016 yil Gentra. Yevro pozitsiya bo'lsa kerak-da? Ha, yevro. Necha? 1 yevro, 2 yevro? 1 yevro pozitsiya. 1 yevro pozitsiyada, shunga konditsioner hamda ABS bo'lmaydi bunda. Motor 1.5 motor, benzinda yurgan. Bu shu qancha probeg? 19. 19000 benzinda yurgan-a, to'g'ri? Benzinda. Kuzovlarda kraska pitno almashgan, udar yegan. Hammasi radni. Bir tomchi kraskasi toza. Kraskalari yo'q, toza mashina ekan. Qult qo'yilgan menimcha. Xo'p, salonlarni qaraymiz. Ishlari birinchi pozitsiyada. Lyuks ichida ko'p farqimaydi birinchi pozitsiyada. Yevro bo'lsa faqat ABS o'sha ABS bilan konditsioner hamda magnitofon farqi. Magnitofon ham yo'q. Ishlari qo'yilganda magnitofon bo'lmagan, menimcha qo'yilgan. Orqasini ochamiz. Necha pul narxi endi buni? 10.5. 10.5. Yana kelishamiz. Ozgina tushamiz. Ozgina tushamiz. Yili nechchi? 16. Gentra Devo Euro. Qancha yurgan? 19. 19000 yurgan Gentra ko'rsatyapmiz. Yangi zapaskalar turibdi hali. Joyida. Faqat naqd pulga sotamiz, to'g'rimi? Variantli kupi yo'q, ammo faqat naqdga 10.5 dan arzon qilib berasiz. Telefon raqamingiz 93lik 93lik 990 990 98 98. Salomat bo'lasiz. Kobutli avtomobillar qatoridan ko'rsatishda davom etamiz. Necha yil? 14 metallik svet. Oldimizda 57000 yurgan ekan Kobutli avtomobil turibdi. 1.5 motorlik. ABS-lari bor, konditsionerlari bor. Benzinda yurgan ekan-da. Gazi yo'q, ha? Kuzovlarda kraska pitno. Yo'q. Hammasi radni. Tozalar radni mashina ekan. Hali kraska bo'lmagan, hech qayeri. Bu balonlari yaxshi sastanib turibdi, o'rtacha. Ruchkalari qora ekan. Xo'p, salon ichlarida mana sirasi 57000 ko'rsatadi. Ishni ochganda shofir tomonidan. Xo'p, bu yog'i nimasi lyuks, yaxshi, akkuratni turibdi. Oynaklari ham knopkalik. Xo'p. Endi narxiga qiziqamiz. Narxi necha pul akajon? 7800 oxiri. 7800 ekan narxi. 7800dan ozroq o'tib berasan? Telefon raqamingiz aytasizmi aka? 94 371 3551 3551 ga telefon qilishadi. Faqat narx pulga sotamizmi? Na, nasiya plus 4. Variantga kelishsa bo'ladimi? Variantga bo'ladi kelishsa. Variantga kelishsa bo'ladi, naq pulga kelishsa bo'ladi, telefon qila olasizlar bemalol. 2-chi pozitsiya Kobalt avtomobili. 2013 yildagi Kobalt avtomobil ekan. Oldidan hozirroq tegan ekan, mana bu qora qism singan ekan. 1.5 avion dvigatel motorlariga qaraydigan bo'lsak, mana bu metan 4-chi pokalini. Avtomobil 1-chi pozitsiya. 1-chi pozitsiya mi bu? İçkerde mi yiyeceğiz? Evet.
Aka, bu birinchi pozitsiya manimcha. Qancha yurgan ekan? 98-dan. Kraskalari qayerda? Kraskachi ola kapochada bor. Kapotda? Ha, ustida. Tushunarli. Oldida yana xarajati bor ekan-da, o'zroq. Nech pul narxi? 7.5 deb biz kelishib beramiz. 7.5 azon bo'ladi. Ha, telefon raqamingiz? 94-lik. 94-lik? 244 044 0877 salomat bo'lasiz. Orqasini ochib olasizmi bagaj? Yo, pultni ochinglar, kalitni ochinglarmi? Yo'q, mana. Mitanlari 4-inchi pakalikdanmi mitan? 4 pakalikdan. Zapaskalari hammasi bor, ha? Narx bo'lsa necha pulga beramiz aka, ketadigani? Narx 7 beraman aka. 7? Ha. Telefon qilishadi bo'lsa aka. Salomat bo'lasiz. Tracker avtomobili so'ragan nomdoshlarimiz uchun bu trekerlar bozorda ko'p chiqmaydi. Bu avtomobil mana oppoq rangdagi treker 2019. 19-dan bu aka. Shu oy chiqdimi? 8-oy avgustda chiqqan ekan. Mashina hammasi radnoy turibdi hali. Qancha bo'ldi probegi? 76 km. 176 km. 176 bo'ldi. Bu premium avtomati 2-chi pozitsiyasi. Aha, siz mana 178 bo'libdi aka, 2 km yuribsiz. Ha, avtomat pozitsiyadagi Tracker avtomobilini ko'rsatyapman, multimedialik, cruise controllik. 2-chi pozitsiyasi. Benzinda yurgan mashin. Nech pul narxi bular aka? 210 million. 210 million. Salondan arzonroq bo'ladimi? Salondan 12 million. Salonda 12 million arzon. Salonda 18 ga 12 million farq qilyapti mana. Xo'p. Faqat buni o'sha yurdi-da 200 salondan chiqib yurgan o'sha. Naqd pul bunisini necha pulga beramiz aka? Arzonroq bo'ladimi? Variant ham beramiz. 1000 dollarga beramiz-da oxiri. Variantga? Ha, beramiz. Variant ham kelishsa bo'ladi, ha? Kelishsa bo'ladi. Variantga xolasizlar, variantga mana Tracker. Sizlarga naqd pulga bo'lsa, mana salondan arzonroq olsalar bo'ladi. Telefon raqamingizni aytasizmi? 90lik. 90lik? 655. 655. 2130. 2130. Salomat bo'lasiz aka. Buni yil necha aka Captiva'ni? 2011-yil. 2011-yil oxirangidagi Captiva 3.2-da bu, ha? To'g'rimi? Qancha yurgan bu? 19 ming. Gaz qo'yganmi shu yo'q Captiva? Benzinda yuribdimi? 19 ming. 3 litr gabion dvigateldagi Captiva 2 avtomobilini ko'rsatyapmiz sizlarga. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xo'p, ichlarini ko'rsak bo'ladi mana. Mana tashab qo'yilgan kojini, avtomat, eko rejim, orqa o'rindiqlari hammasi bor, ha? Mashinada kraska pitno? Yo'q. Hech qayeri, hammasi radnoy. Nech pul ekan narxi endi buni? 16 ming so'rayapsiz. Arzonroq bo'lsa kerak ha yana. Kelishladimi? Kelishsa bo'ladi. Mana ichlari hammasi turibdi, mashin benzinda yurgan, to'liq, to'g'rimi? Ha. Variantga ham kelishamizmi, yo'qmi? Yo'q, qatnasi. Faqat narx pulga so'rayapsizmi bo'lmasa? Naq pulga 15 ming bo'lsa so'rasa berib yuborasizmi? Kelishamiz. Telefon raqamingizni aytasizmi? 93lik. 93lik kod. 357. 357. 3079. 3079, ha? Salomat bo'lasiz aka. Sog'. Mayli.